1 milliard dollar topib bo'lmaydi deb o'ylayman. Максимально объективный fikrlashga harakat qilsam, misol uchun, O'zbekistonda 1 million topish, manimcha, ancha oson. Ya'ni sizni картина мир ingizda, misol uchun, 1 million norma deyapsiz. 1 million topsa bo'ladi. 1 million topsa bo'lmaydi. O'zbekistonda 1 million bemalol topsa Endi qarang, sizni miyangiz shu narsani aytyapti. Endi hozir man hozir qaysidir O'zbekistonni qishlog'ida qaysidir bir oddiy bir yigitni olib kelaman, o'tkazamanda, sizni gapingizga nima deydi? Iloji yo'q deb o'ylaydi O'zbekiston. Конечно, tushunyapsiz, chunki hozir 3 million so'm topyapti, 5 million so'm, 10 million so'm orzu qilayotgan. 1 million dollar oyiga desangiz, aka deydi, nimalar deyapsiz deydida. Nimaga bu yaxshi yomon emas, u yigit buni programmist shunaqa qilib qo'ygan, bolam degan, biz oddiy qishloqda katta bo'layotgan oilamiz degan, unaqa orzu havasingni ko'tarib yuborib, depressiyaga tushib qolmagan, och qornimiz tinch qulog'imiz degan maqol ham qilib qo'yilganda miyani aldash uchun. Yaxshi maqol. Tushunyapsizmi? Demakki, hozir bu yoqqa Ilon Mask o'tkazib qo'yamizda, и sizni gapingizni eshitsa nima deydi? E bola deydimi, va'da deydi.